Assalomu alaykum, hurmatli kanal kuzatuvchilari, sog'misizlar, yurtimiz tinchligini ko'z yurtdoshlarimiz sog' salomat bo'lsinlar. Ellikqal'a tumani, Bo'ston shahri metanindamiz. Metanimizni narxi 5500 so'm bo'pti, xudo xohlasa. 2026 yil 5 bugun 500 5500 so'mdan bo'pti. Metanimiz. Limit belgilandi. Assalomu alaykum. Soat 6-7 gacha. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Soatlari yaxshi. Shukur, rahmat. Shukur, shukur. Ha. Limit belgilanibdi. Soat shu 6-7largacha tamom bo'ladi deydi. Narxina keladigan bo'lsak, 5500 so'mdan metan. Ajoyib, gap yo'q. 5700 ga chiqadi depadi. Bu yerda 5500 ekan. Beruniyda 5200 dan. 5200 dan ekan Beruniyda. Oqshom soldik. Xo'p. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yasizlar.